birinchi o'rinda ketayotgan jamoani menejeri birdaniga ishdan bo'shatgani bilan bog'liq. Hech kimga ochiq berish uchun mandolchi emasman. Nega bunaqa shov-shuvli ketdingiz? Futboldan ham oldin yuradi g'ibat bizani. Bizani futbolda miyachdan ham oldin g'ibat yuradi. Mana Temur Xo'jani o'zi orqasidan 3 yil yurganman. Nikola Lazarevich tanlovida siz ishtirok etdingiz aytmadingizmi? Ko'rdingiz, jamoamiz bundan ham slabiy edi o'pa. O'shanda yutib keldi, hujumchisi o'ynab yutib keldi. Savol sizdan iborat. Qizilqum yigitlari, futbolchilari siz yana postga qaytishingizni, Lazarevich ishdan ketishini so'ragani rostmi? Og'zini ochsa, ichini ko'radigan bo'ldi, miyasini o'qiyman. Har bitta hakamning harakatidan jamoaga qarshimi, neytralmi yoki yon bosyapti, mana shu narsani ajrata olaman. O'zingizda uyingizda karol bo'lmasangiz, boshqa yurtda qanday borib jangga kira olasiz yoki? Va siz o'sha g'alabani qozongansiz. Va bunda qaysidir ma'noda kelishish ham bo'lgansizgina. Juda zo'r savol berdingiz. Men sizga javob beraman gapni. Paxtakor haqida, umuman hakamlik haqida gapirgan ortiqcha gaplaringiz bilan bog'liqmi? O'zini karyerasi uchun o'ynaydi, o'zini uchun daguch o'ynaydi. Birinchidan murabbiy hech qaysi futbolchiga bugun yutqizamiz deb aytolmaydi. Qiyin bo'ladi, juda ham qiyin bo'ladi, juda ham qiyin bo'ladi. O'zi Qulberdiyev ko'p bizga noqulay. Bittasini tanlash kerak, o'zbekiston chempioni. Yillar o'yin sotib olganmiz birgalashib.